Davlatimiz rahbari Namangan viloyatiga tashrifi chog'ida tadbirkorlar kengashini ta'sis etish, shuningdek yangi investitsiya loyihalarini amalga oshirish orqali viloyatni ishsizlikdan xoli hududga aylantirishga doir vazifalarni belgilab bergandi. Muxbirimizning xabar berishicha, Namanganda ushbu vazifalar ijrosini ta'minlash choralari ko'rilmoqda. O'tgan 5-6 yilda Namangan viloyatida 16 mingga yaqin tadbirkorlik subyektlari vujudga keldi va Namangan viloyatining eksport salohiyati 600 million dollarga yetdi. Eslatib o'tamiz, Namangan viloyatida hech qanday yirik mega loyihalar yo'q. Bularning hammasi kichik biznesga tegishli. E'tibor qiling, 2017 yilga qadar 15 mingdan ziyod tadbirkorlar faoliyat yuritayotgan bo'lsa viloyatda, bugun tadbirkorlik subyektlari 33 mingga yaqinlashdi. Demak, ko'rsatkichni qisqa 6 yil fursatda 2 barobarga oshirishga erishildi. Buning asosida esa davlat rahbarining ishbilarmonlarni doimiy qo'llab-quvvatlovi masalaga real yondashuvi. Prezidentning Namangan viloyatida tadbirkorlar kengashini ta'sis etish borasidagi tashabbusi xalq va ishbilarmonlar uchun suv va havodek zarur. Viloyatimizdagi eng yirik, salohiyatli tadbirkorlardan iborat kengash a'zolari tuzilmoqda. Kichik tadbirkorimizni o'rta tadbirkorlarimiz yirikka olib chiqish bo'yicha yangi tadbirkorlarni, yangi investitsion loyihalarni amalga oshirishni asosiy vazifa deb olyapmiz. Bugungi kunda mana 33 ming tadbirkorlarimiz, kichik biznes subyektlari faoliyat olib borayotgan bo'lsa, biz oldimizga qo'yayotgan maqsadimiz shuki, mana shuni 5 yilda emas, ya'ni 2 yilda shuni 2 barobarga olib chiqish. Ilk ta'sis yig'ilishi unda tajribali, salohiyatli 50 nafar tadbirkorlar kengash a'zosi sifatida tanlab olindi. Maqsad esa aniq, viloyatni ishsizlikdan xoli hududga aylantirish, yangi minglab tadbirkorlik subyektlarini kashf etish, masala va muammolarga real yechim berish, eksport hajmini oshirish barobarida importni keskin qisqartirish. Eng muhimi esa yirik sarmoyalarni viloyatga jalb qilish. Birinchi omil bu ishsizlik darajasini yo'q qilish. Shuning uchun biz o'zimizga shuni mas'uliyat qilib olishimiz kerakki, ishsizlikdan xoli hududga viloyatimizni aylantirishimiz kerak. Xususan bizni o'zimizda ham ikkita katta mega loyihamiz bor. Buni o'sha kengash a'zolariga men o'zim ham taqdim qildim. Bularni takliflarini, maslahatlarini olib, hozirda o'sha ikkita mega loyihani shu yilning o'zida amalga oshirish harakatini boshlayapmiz. Birinchi kengash yig'ilishida biz o'z oldimizga ishsizlikni kamaytirish bo'yicha vazifalarni oldik. Hozirgi kunda bizni korxonamizda 1330 dan oshiq xodimlar ishlayotgan bo'lsa, 23 yilga o'z oldimizga qo'yilgan vazifalardan birinchisi o'sha yog'ni qayta ishlash, yog' ishlab chiqarish korxonasini ishga tushirish, undan keyin donni qayta ishlash korxonasini ishga tushirish va yangi tikuvchilik korxonalarini ishga tushirish oldimizga reja qilib qo'yganmiz. Kosonsoy tumanida 10 mingta yangi ishchi o'rni yaratish maqsadini qo'yganmiz. Tadbirkorlar tomonidan ko'tarilgan har bir masala yechimga yo'naltiriladi, takliflar esa ijroga. Bunda 50 nafar kengash a'zolari ijro mexanizmini ishlashida muhim shaxslar endi.